Muhammad Aziz, o'g'lim, dilabandim, arslonim, jonim ichra jonim. Robbim menga bergan eng oliy mukofotim. Nasib qilsa, kelajakda o'z o'rnini egallagan Muhammad Azizning onasiman deb meni faxrlantirib yuradigan inson bo'lasan. Sen baxtimni butun qilding. Bolajonim, tillarim seni haqqingga duoda doim. Allohim umringni ziyoda qilsin. Shuni bilginki, seni juda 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 yaxshi ko'raman. Shukrimdan yaralgan sabrim mevasi. Jon bolam, hayotim quyoshi o'zing. Qanchalar baxtliman umrim ertasi. Sira nam bo'lmasin shu qaro ko'zing.